Mashinani hammasini narxi 150 ming emas, 120 ming emas, 110 ming emas, 100 ming emas, mayli, 80 ming emas, mayli, 70 ming emas, mayli, 57 500 so'm. Доставка si ham tekin. Hozir qanaqa qilib shularni заказ qilishni o'rgataman. Mani duo qilasizlar. Buning uchun Yandex Go ilovasiga kirib, "Еда" bo'limiga kirib, u yoqdan KFC ga kiramiz. Va u yerdan "Яндекс Комбо для нее" deganidan ikkita tanlaymiz. Ko'rayotganinglardek, o'zini narxi taxminan 106 500 so'mga tushyapti, lekin hozir KFC da zo'r aksiya ketayotgani uchun 80 mingdan baland bo'lgan заказ ga 25 ming so'm скидка qilib berishyapti. Shunda buyurtmalar narxi 87 500 so'mga tushyapti, lekin promokod degan joyiga hali mani promokodimni kiritganinglarda sizlarga 57 500 so'mga tushadi. Доставка si tekin. Eslatib o'taman, promokod faqat birinchi buyurtmaga ishlaydi. Agar sizda birinchi buyurtma bo'lmagan bo'lsa, bu videoni yaqinlaringizga, tanishlaringizga jo'natib qo'ying, chunki bunaqa aksiya boshqa bo'lmasligi mumkin.